opoqiga bergan ekansizlarda, bularni otasiga, shu qo'shnilaringizni otasiga bergan ekansizlar ekanda. Chor nimaga? O'ptimga, o'shadan narsa olib kelib, maktabda oldida jivochka bu sotib o'tirar ekan. Har nimada borardi haftada. Bizga borardi, obedini qilib berardim, dam olib bir hisob yotib, uxlab keyin bozorni qilib ketardi. Endi haligi tug'ilib o'sgan joyingizdan kelgan odam ko'zingizga qadrli ko'rinadi, ota-onani ko'rgan. Shunaqa qilib hurmat qilib nima qilib yurdim. Endi kelinlarim bunaqa ish ko'rsatyapti. Meros joy bolalarim katta bo'lsa ko'chib kelaman deb niyat qilib yurdim. Men yoqdan joy ololmayapman, joy o'tib qolgan ekan o'pdi. O'tgandan keyin uni kelini o'g'li bilan Ziyod bilan o'sha Saida nima qilib katastr qilib olishibdi. Bir ikkita borsam, keyin dadam men edan bag'i sement qilib qo'ygan, sizlardiki rozi qilasizlar kelsa deb aytib. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan Mashhurat Esanov. Mana Andijon viloyati Baliqchi tumanidan, Chinobod rayonidan bizga murojaat kelib tushdi. Bir onaxondan, yoshi katta nuroniy onaxondan. Ya'ni bu onaxonda vajlariga ko'ra meni uyim, ota buvamni uyi qo'shnilar yashab turish uchun olib turib, meni uyimni rasmiylashtirib olib, qandaydir g'ayriqonuniy ravishda rasmiylashtirib olib, uyimni berishmayapti degan vajlar bilan bizga murojaat kelib tushdi. O'zbekiston Respublikasi fuqarosi murojaat qilishga haqli. Shu sababli bu murojaatni o'rganish maqsadida mana onaxon bilan ham qisqacha gaplashishga harakat qilamiz. Xolas, assalomu alaykum. Holat bo'yicha nima deb munosabat bildirasiz? Bizga aytgan za kadrim gapirgan gaplaringizni oqizbek tobizbek gapiravering xola. Men o'sha Chinobod qishlog'ida tug'ilib o'sganmiz. Opa-singil, Ergashova, Malika. O'shada 4 yil o'rta maktabda o'qiganman, Hamtolimjon nomli. Endi yoshligimizda ota-onamiz o'tib ketdi, 3ta qiz farzand qoldik, keyin shu bilan haligi o'qish bo'ldi, boshqa bo'ldi, adabada ishlar bo'ldi, shunaqa bo'lib, singil turmushga chiqildi. Keyin hovlimiz qarovsiz qolib ketdi. Keyin yonimizda Abdulhafiz aka degan qo'shnimiz bor edi. Kim bir kun boradiki, ash edi, men nalogini to'lab o'tiraman qizim, ash edi, menga nima qilib bergan dedi. Ijaraga odamlar borib so'rashib turishardi, bermagandik. Ijara bermay, u men qarab turman, mol-pol baqirdi. Bo'pti deb, endi qari odam kelibdi dedim. O'zim Namanganda yashayman, mikrorayonda. Namanganga bozor-mozor qilgani borganda kirib turardi opa-dada. Keyin 10-yillarda o'tib qolgan ekan opa-da. O'tgandan keyin uni kelini o'g'li bilan Ziyod bilan o'sha Saida nima qilib katastr qilib olishibdi. Bir ikkita borsam, keyin dadam men edan bag'i sement qilib qo'ygan, sizlardiki rozi qilasizlar kelsa deb aytib, nima qildi? Ki men endi uy joy qila olmadim, ikkita o'g'lim endi katta bo'ldi, mana ishlab pul topishyapti, lekin uyni nima qilamiz deb, to'rlaymiz deb, joy qilamiz deb, o'tiramiz deb nima qilsam, men bayda sotasan deb turib oldi. 30 million pul beraman deydi. 6 sotlik joy edi. O'zimiz bir uy bir daliz ayvonida buzuvchi molxona qilyapti, so'ramasdan hamda. U bilan teng qurilgan uylar turibdi. Endi hozir ular katastr qilib o'tkazib oldi. 4 yildan beri qatnovramanda, aqabaqa uchrayman, sotga berganim yo'q lekin. Qatlarga murojaat qildingiz bu masala bo'yicha? Bu qabulxonalarga keldim, xalq qabulxonasiga. Hokimiyatga keldim, hokimiyatdan topolmadim mana odam. Nech marta kelgan bo'lsam, soti ham yo'q, bunisi ham yo'q bo'ldi. Yo haligi ma'lisi bo'ladigan paytda kelsak, vaqt tugadi deb gaplasha olmadik. Abitga chiqib ketdi, u dedi, bu dedi, shunaqa bo'ldi. Mana sarson bo'lib yuribman-da. Endi hozir o'zim ham aqda 4 yil 80-chi yil nima qilgan bo'lsam, 88-chi yilgacha ijara o'tirganman. Agar niyatim sotish bo'lsa, sotilardi o'shanda. O'sha uyni sotib joy olardim. Meros joy bolalarim katta bo'lsa ko'chib kelaman deb niyat qilib yurdim. Men yoqdan joy ola olmayapman, joy qimmat. Meni ham boquvchim o'lib ketgan, yo'q, 5ta farzandim bor. 2ta o'g'lim bor, bittasiga uy kerak. Mana uylolmay yuribman hozir.
Yani bu uyda opoqiga bergan ekansizlar-da, bularni otasiga, ash qo'shnilaringizni otasiga bergan ekansizlar ekan-da. Chor nimaga? O'pdimga, ashidan narsa olib kel, maktabda olda jivochka bu sotib o'tirar ekan. Har nimada borardi haftada. Bizga borardi, obetini qilib berardim, dam olib 1-2 soat yotib, uxlab, keyin bozorni qilib ketardi. Endi haligi tug'ilib o'sgan joyingizdan kelgan odam ko'zingizga qadrli ko'rinadi-ku, ota-onani ko'rgan. Shunaqa qilib hurmat qilib nima qilib yuruvdim, endi kelinlarim bunaqa ish ko'rsatyapti. Bor qo'lingdan kelganini qil. Dedi, mahalla komitetiga uchradim, mahalla komiteti bilan kirsak 30 million pul beraman deb, boshqa dedi, boshqa ortiqcha bermayman. Bo'lmasa joy olib beringlar oshoqdan dedim. Desam, aqda joyi qimmat ekan, borib so'rab nima qilishibdi, bozorga kelganda eri bilan. Olib bera olmayman, faqat 30 million beraman dedi. Bir borib anaqa qilsam, menga 40 million berasan, mana devorni urib qo'ydim deyapti. Sizni tushundim. Hozir qachongi payt bu 30 million beraman, 40 million berasan man, degan gapdi. 20-yilda, 19-yilda. O'tgan yili bo'lyapti bu voqea. O'tgan anaqa yilda kela olmadim, yo'l to'silib kasalliklarli. Bo'lib, mazam bo'lmadi, o'zimni ham siqilib qoldim. Bu qo'g'im bor, sal siqilsa manaqa bo'ladi. Bu masala bo'yicha hurmatli mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar, sizlardan iltimos qilib qolamizki, sizlaringizning huquqiy baholaringizni berib qo'yishlaringizni so'rab qolamiz. Ayni damda bu kadastr masalasida juda ko'plab bizga kelib tushgan murojaatlarga asosan gapiraman. Juda ko'plab shunaqa o'xshagan holatlar ko'rinib qolyapti. Yaqinda ham Andijon tumaniga borgan paytimiz qo'lida ikkita kadastr hujjati, ya'ni Paxtaobod tumanidagi Andijon viloyati Paxtaobod tumanidagi tadbirkorning masalasida ikkita hujjat qo'lida, ikkita kadastr. I hozir ham mana nima qilyapmiz, yuzlanyapmiz. Bu ayolda ham gapi bo'yicha bularni ruxsatsiz kadastr hujjati tayyorlangan. Kadastr hujjati bu biz tushunishimiz bo'yicha, biz jay yuristlar emasmiz, lekin tushunishimiz bo'yicha kadastr hujjat eng oxiri tayyorlanadi. Hamma nimalarni qilib bo'lingandan keyin, instansiyalarga borib bo'lingandan keyin kadastr hujjat oxiri tayyorlanadi. Bu qaysi nimaga asoslanib kadastr hujjati tayyorlanganligini bizni nimamiz jamoamizni ichida уже shubha paydo bo'ldi. Bu shubha, конечно, shubhaligicha qoladi. Faqat bu masalani o'rganish jarayonimizda уже bilinadi bu narsa o'zimiz uchun. Shu masala bo'yicha biz o'rganish qilmoqchimiz. Xola, qarshiligingiz yo'qmi shu masala bo'yicha o'rgansak? Yo'q, qarshiligim yo'q. Uni o'zini uyi 10 sot deding. Bitta o'g'li bor ekan. Bitta o'g'lini uchastka qilib chiqarib yuboribdi. Bitta qiziga ham uchastka qilib beribdi. Uylarning yovochlarini mashinaga ishlatib yuboribdi deydi qo'shnilar. Tushunarli.